Assalomu alaykum. Avvalambor endi chempionatda 3-4 padrat mag'lubiyatdan keyin bugungi o'yinni yutishimiz shart edi. Bolalar buni ham tushuntirishardi. Endi mana bu yog'iga kubokda ham chiroyli o'yinlar o'tkazib, keyingi etaplarga chiqishda davom etamiz. Bolalarga kattakon rahmat aytaman bugungi samarali dachasi bilan va bizani etgan taktikalarni ham bajarishdi. Men o'ylaymanki, endi keyingi turga Qizilqumga tayyorgarlik qilamiz. Samarqandga keyingi o'yinda omad tilayman. Jamoaning chempionat va kubokdagi maqsadlarida farq yo'qmi? Yo'q. Ayrim jamoalar kubokka nisbatan pastroq. Da, yo'q, bizda unaqa emas. Shu chempionatda ham zadacha qo'yishgan rahbariyat va hozirgi kubokda ham zadacha bor. Bu g'alabamiz bilan bizga keyingi tur 4-chi turga ham bolalarga ruhan ta'sir qiladi deb o'ylayman, chunki o'zingizlar bilasizlar, startni yaxshi boshladik, keyin 2-chi, 3-chi, 4-chi turlarda 3-ta o'yin mag'lubiyatga uchradik. Yo'qotishlar bor edi. Mana hozir Abror Ismoilov ham qaytdi. Endi kubokda ham va olg'a faqat olg'a. Jamoaning yetakchilaridan biri Lutfulla To'rayev mavsum oxirigacha bilishimizcha nimadan chiqqan? Safdan chiqdi. Birinchi davr oxirigacha. Uning o'rniga o'sha sizni to'ldiraydigan qanaqadir rejalaringiz bormi? Da, yoki rejalaringizga jiddiy ta'sir qildimi bu? Yo'q, jiddiy ta'sir qilmadi, chunki o'yinchilarimiz bor. Lutfullani yo'qotishi jamoaga ta'sir qildi baribir. Endi opitni o'yinchi, men o'ylaymanki, 2-chi davraga yetmasdan o'sha 1-chi davraning oxirida tiklanadi deb o'ylayman. Bugungi o'yinga borligiga kattakon rahmat. Mana bu 3-ta mag'lubiyatdan keyin bolalarga 3-chi o'rin vazifasini qo'yildi. Shu maqsad o'zgardimi, o'zgarmadimi? Yo'q, maqsad o'zgargani yo'q. O'zingizlar bilasizlar, endi boshlandi. Qaysidir yillarda ham Samarqand 4-ta yutib Leicester bo'lgan, keyin o'sha yil Pro Liga tushib ketgan. Men o'ylaymanki, endi boshlanishida yutqizdik 3-ta o'yin, alamli mag'lubiyat, bolalar ham psixologik his qilib qolishdi. Bugungi yutuq ularni ochib yubordi deb o'ylayman. O'zimiz o'yinimizni boshlab, mana endi chempionat boshida o'zimiz ko'rsata olmadik, bu yog'iga endi g'alaba qozonamiz. Raqiblar, har bir raqibga jiddiy o'yin ko'rsatib, g'alabaga erishamiz. Olmaliqdagi o'sha o'yin bilan taqqoslaganda jamoada juda katta farq bor. Bu orada qandaydir jiddiy bir ish olib borildimi yirik mag'lubiyatdan keyin? Ну, endi hech qanaqa o'zgarish qilmadik. Psixologik ozgina teoriya o'tdik. O'sha teoriya ta'sir qildi deb o'ylayman, chunki Samarqand hozirgi kungacha yaxshi jamoa. Yaxshi o'yinlar ko'rsatib kelatdi. Bilmadim, bugungi bunaqa o'yin bunaqa bo'ladi deb o'ylamadim. Chunki bizani bolalar yaxshi o'yin ko'rsatishdi. Tezkor gol bilan rejasini buzib yubordi deb o'ylayman.